Man juda xohlayman, albatta. Lekin vaziyatga real qarashimiz kerak edi. Vaziyatga man real qarab, hozirgi jamoani, misol uchun, futbolchilarimizni, misol uchun, уровень ichi Darajasi. darajasi ularnikidan ancha baland. Man Kimdan? bundan mana shu qolgan uchta komanda bor-ku, ularnikidan ancha baland. Ancha baland. Man bundan сомнение qilayotganim yo'q. Bularni maydonga tushib, o'zini tutishi, maydondagi xatti-harakati, ikkilanishi bor-da. Man bu narsani sezaman, man bilmayman, ko'raman. Man aktyor sifatida bu fikrlarimni qabul qilmanglar, просто нейтральный odam sifatida qabul qilinglar. Muxlis sifatida yo'q. Og'ir, og'ir hujum boshlaymiz, og'ir o'ynaymiz, yengil xatti-harakatlar yo'q. O'sha kecha Abbosni bitta mana bu harakati bor, biladi-ku, Jalol ham biladi buni. Abbos ham biladi, Eldor ham biladi bunaqa Kutish kerak edi narsalar shu. qilishni. Ko'payt yengillik yo'q, yengillik yo'q. Уверенность yo'q, ishonch yo'q. Qanaqa qilib Qirg'iziston terma jamoasiga hurmat saqlagan holda aytaman. Voy, уровень boshqa boshqa, umuman boshqa boshqa. Ras shunaqami, o'rtoqlar? Ishonch yo'qda, уверенность yo'qda, futbol o'ynashmaydi-da. Voy, hozir qizil oldi, voy, bunga hozir yutolmasakchi degan mana shu yerda xayollar yuradi. Qo'rquv bor. O'sha narsa noto'g'rida. Ba bilan o'yinni eslaylik, qanaqa rasvo bo'ldi. Har doim shu birinchi son Qillatib tashlamaydi. Birinchi sonda aytganingizdek, ruhiyat borasida terma jamoa ko'proq ishlash kerak. Ruhiyat borasida terma balkim bu yuqorida aytganimizdek katta pauzadan kelib chiqibdir. Bilmadim, lekin har safar pauza kutib qolamiz biz. Har Voy, o'yinda Viniciuslarni dang'illatib, Salahlarni dang'illatib Ey! tashlagan himoyachimiz. Bilbao'larga gol urib tashlab, ASRda eng yaxshi нападающий lar bo'lib, assistlar qilib, UEFAlarda Eldor Shomurodovlar bor-ku bolalar. Nimaga bu Qirg'izistonda haligi nima anavini gol urolmaslik kerak shunga? Takatayev. Sakkizta seyf. Qanaqa qilib, qanaqa qilib menga shuni kimdir tushuntirib beradimi? Keyin yana bitta narsa. Standartlar, o'rtoqlar. Ya buni gapirib o'tish kerak. Penalti, standartlar. Og'riqli Nechta nuqtamiz. bo'ldi. Bitta zarba ham bo'lgani yo'q угловой. Burchak to'plarni ko'ring, qancha bo'lgani. Yo'q, bitta zarba kamida 10 ta edi-da. Ya mana bor. Eskisi bu. Bor. Ko'rinadi. 12ga 16 ta. Nol. Ha, 12 ta. Hey, juda dahshatli. 12 Natija bu ta 12. bitta zarba bo'lmadi. Bitta zarba bo'lmadi. Samaradorlik yo'q. Burchak to'plardan samaradorlik. Balkim mana shu o'yinda mana Aliqulov kerak edi.